music berenta atas matematik? Yo, atas matematik. Kita lalat zor lagi ne? Apa kita cari kau sebab lah? Cari untuk matematik. Satu lagi yang terakhir. Olas mazur. Kulum ini kopi saya olah mazur. Kulum itu ada yang lagi cari sih rasa kesukaan dia ke? Ini tiap ada khusus lah baru ni. Jalan tak khusus terima. Aje. Urgat siz bu meydan menga harakat qilsak birga ishlash oson narsa emas deb baribir o'zi qiyinchiligi bor deb. Odamlar 1-2 yillab o'rganadi mana shu narsani chalib. Bitta harakat qilib beray aka, yo'q demasiz agar. Maylimi? Iloji. Qara olasizmi? Magulyar. Bitta chalib ko'raman. Kim chalib? Opa bir eshitib ko'rasizmi bu do'koningizda men ham video qilish orzuyimda men. Dar esimda sevaman deb aytganlaring sohbat yosh yolg'on sog'inch bilan qaytganlaring man o'zgalarga ko'ngil ochganlaring alam qilar sog'inchimni arzon so'yganlaring muzlagan yurak parcha parcha bo'ldi-ku muzlagan yurak oxir mana sindi-ku muzlagan yurak yolg'izlikka kundi-ku oxir oqibat qara tirik do'koningizda bir biz ham video olsak iloji bormi? Mayli, bemalol ketam. O'zbekistondagi nomradan gitaralar mashtaligini bilaman-da, xudo xolisa mashtaga kelaman. Gap yo'q. Gitara olgan. Ular niyat. Bring do'konga boshqa gitaralarni ham ko'rsataman. Bo'lmaydi.